HR rekruterlarga, HR bo'limiga juda ko'p beriladigan savol. Ya'ni sizga keladigan nomzod, sizdan oldin rezyumesini ko'rdingiz, ish anketasini ko'rdingiz, sizdan oldin juda ham ko'p joylarda ishlab ketgan bo'lsa, ya'ni ish joyini tez-tez o'zgartirgan bo'lsa, bu xodimni ishga olish tavsiya qilinadimi, yo'qmi degan savol juda ko'p so'raladigan dolzarb masalalardan biri. Endi bitta narsaga ahamiyat berishimiz kerak. To'g'ri, agar nomzod kelib sizga ishga topshirdi, lekin siz ko'rdingiz, oldingi ishlagan joylarda 1 yil, 2 yil o'tmasdan nima qilgan, yangi joylarga o'tib ketgan. Bu nimani bildiradi? Demak, sizni kompaniyangizga kelsa ham bu xodimni 1 yil, 2 yil o'tmasdan ketib qolish ehtimoli juda katta. Lekin endi ikkinchi tarafga ham qarashingiz kerak. Ilgari xodimlar kelib bir kompaniyada ko'p yillar, uzoq yillar muddat davomida ishlagani bu ya'ni ijobiy qaralgan bo'lsa, hozir ya'ni generation Y, generation Z degan, ya'ni nimalar bor? Avlodlar bor. Statistika bo'yicha 30 yoshga yetguncha 7 ta 8 ta joyini o'zgartirar ekan.